Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Moskvadamiz. Moskvada dastlabki tarixda ishlaydigan bir akamiz. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Доставка da ish qanday bo'lyapti? Доставка da ish yaxshi. Haftasiga necha pul ishlayapsiz, sir bo'lmasa? Haftasiga, xudoga shukur, 35-40 ming so'm bo'lyapti. Mana shunaqa akamizga o'xshaydigan halol mehnat bilan og'ir bo'lsada ishlayotgan do'stlarimizga, aka ukalarimizga bizni safimizda bo'lganligidan o'zimizni xursand his qilamiz va o'zimizni o'sha vatan jamoasini esdalikcha sovg'asini, aka, bizni Rahmat. parkimizda ishlamoqchi bo'lgan do'stlarimizga bir og'iz. U yigitlarni ham xudo ishini omadini bersin. Ona yurtdan kelib shu musofirga yuribdi, topgani to'ylarga ketsin. Biz ham shularni izidan topganimiz to'ylarga ketib, aka ukalarimiz bilan sog' bo'lib yuraylik. Zamonni tinchligini bersin. Xon ilm dinoving bor shahri azim.